अज़ान। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अब ट्रांसलेशन करेंगे साथ साथ ट्रांसलेशन आप करेंगे साथ ये Dastlab Hazrat o'z yonida turgan kishiga qarab, "Siz bevosita tarjima qilasizmi?" dedilar. U birodar ha deb javob berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ushbu mintaqada yana bir bor Ahmadiylar bilan uchrashayotganim Allohning fazli marhamatidandir. Malayziya va Indoneziyaga safar qilishim u yerdagi dushmanona sharoitga ko'ra qiyindir. Shunday sharoitda mazkur ikki davlatning jamoa a'zolari bilan uchrashish uchun Alloh taolo bizga Singapurni muhayyo qildi. O'sha ikki davlatda ham mazkur sharoitlarni o'zgartirib, xalifaning u joylarga osonlik bilan safar qilish darajasida jamoaga yengillik ato qilinishini so'rab Allohga duo qilaman. Bu safar Indoneziya va Malayziyadan 3000 dan ortiq Ahmadiylar yig'ilishdi. Ularning aksariyati Indoneziyadan keldilar. Bundan tashqari Tailand, Myanmar, Filippin va boshqa joylardan Ahmadiylar hamda Ahmadiy bo'lmaganlar ham yig'ilishdi. Nima bo'lganda ham bu uchrashuvning nasib bo'lishi Allohning bizga mukofotidir. Indoneziya shu mintaqada Ahmadiya musulmon jamoasi a'zolariga qarshi ularning Ahmadiyligi sababli zulm va tazyiq o'tkazilayotgan yagona davlatdir. U yerda shu zulm va tazyiqlar sababli bir necha kishi shahid bo'lishdi. Bularning hammasi davlat organlarining ko'z o'ngida sodir bo'ldi. So'ng bu zulm bir marta bilan cheklanib qolmay, to'xtovsiz davom etmoqda. Taxminan 7 yil ilgari bu davlatga birinchi marotaba kelgan edim. O'sha paytda ham Indoneziyada Ahmadiylarga qarshi zulmlar silsilasi boshlangan edi. Masjidlarimizga hujum qilinib, ularni sinish va buzilish xatariga duchor qilindi. Jamoa imoratlariga zarar yetkazildi. Shuningdek, Ahmadiylar hujumga uchradilar. Ularning mol va jonlariga zarar yetkazildi. So'ng bu dushmanlik kuchayib, kun sayin ortib bormoqda. Ahmadiylarning mol va jonlariga zarar yetkazish davom etmoqda.
politsiyachilarning bevosita rahbarligi ostida Ahmadiylar qanchalik zulm va vahshiylik ila shahid bo'lganlarini sizlar bilasizlar. Bu zulm shu darajada dahshatli ediki, hatto uni mahalliy ommaviy axborot vositalari ham qattiq tanqid qilishdi. Ushbu asrda axborot vositalarining rivojlanishi sababli dunyoda ulkan masofalar yo'qoldi. Shuning uchun bu zulmning sadosi butun dunyoga tarqalib ketdi va odamlar o'z e'tiborlarini jalb qilgan bu ishning tafsilotlarini bilishgach, unga qarshi ovozlar kuchaydi. Jamoaga qarshi qilingan shu zulmga qarshi ovozlarini ko'targan odamlar va tashkilotlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Lekin Alloh taolo o'z fazli marhamati bilan jamoa a'zolari duch keladigan har bir zulmdan yaxshi natijalar ham chiqaradi. Indoneziyada Ahmadiylarga zulm qilinishi butun olam bo'ylab keng miqyosda jamoaning tanilishiga olib keldi. Afrikaning bir burchagida 3 Ahmadiyning shahid bo'lishi haqidagi video dunyo bo'ylab namoyish etilganda, uni ko'rganlardan biri bunday zulmga faqat mo'minlargina uchraydilar. Shuning uchun bugun men haqiqiy islom bo'lmish Ahmadiya musulmon jamoasiga qo'shilaman dedi. Ushbu zulm natijasida nafaqat Indoneziyada, balki boshqa ko'pgina davlatlarda ham bir talay kishilar bay'at qildilar. Ahmadiylarga qarshi keng miqyosda zulm va vahshiyliklar qilishdi. Indoneziya Pokistondan keyin 2-o'rinda turadi. Hozir Indoneziyada bu zulmlar jabr jafosi ma'lum darajada pasaydi. Lekin bu zulm Pokistonda davom etmoqda. Ajablanarlisi shuki, bu zulm Alloh va Rasul sallallohu
alayhi vasallam nomlari bilan amalga oshirilyapti. Alloh taoloning ta'limotlari bandalarning haq-huquqlarini undashga qaratilgan ahkomlarga to'ladi. Bu zulm ta'limotlari musulmonlarga yaxshilik va adolatni o'rgatuvchi bo'lgan ana o'sha Alloh nomi bilan amalga oshirilmoqda. Shuningdek, bu zulm Rasul sallallohu alayhi vasallamning nomlari bilan amalga oshirilmoqda. U zot aksincha olamlarga kelgan rahmat bo'lib, hatto urush asnosida ham zulmni man qilganlar. U zot hatto bir sahobiy urush asnosida kalima-i shahodatni talaffuz qilishiga qaramay, dushmanni o'ldirganidan qattiq g'azablandilar. Sahobiy dushmanni o'lim xavfidan qo'rqib kalima keltirganini aytgach, u chin yurakdan aytdimi yoki o'limdan qo'rqib aytdimi deb qalbini yorib ko'rdingmi dedilar. Nima bo'lganda ham bu zulmlar Pokistonda juda ham avjga chiqdi. Hozirda bu zulm o'sha pok kalima nomi bilan, lekin o'sha kalimani talaffuz qiluvchilarga qarshi amalga oshirilmoqda. Indoneziyalik mullalar bu kabi zulmlarga odamlarni undayotgan pokistonlik mullalar ta'siri ostiga tushganlar. Shu sababli ular Ahmadiylarga zarar yetkazishda birorta fursatni qo'ldan bermaydilar. Lekin har safar muxoliflar dushmanliklarini kuchaytirganlarida Ahmadiylarning sabot va ixlosi oshishligi Alloh taoloning mukofotidir. Muxoliflar Ahmadiyatning o'sha haqiqiy islom ekanligi va u bizning qalbimizda tomir otganligidan xabarlari yo'qdir. Shuning uchun iymonimizning bu mustahkam tomirlaridan bizni ajrata oluvchi biron muxoliflik yoki dushmanlik bo'roni yo'qdir. Allohning fazli marhamat manzaralarini ko'rgach, Ahmadiy o'z Robbisi bilan tuzgan ahd va paymonini qanday qilib buza olsin? Shuningdek, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning sodiq xodimlari bilan mustahkam aloqa o'rnatgach, qanday qilib uni barbod qilsin? O zot bizlarni Alloh va Rasul sallallohu alayhi vasallam bilan bog'ladilar va iymonda taraqqiy topishning Ahmadiy bo'lmagan musulmonlar bilmaydigan yo'llarini ko'rsatdilar. Shuning uchun bu muxolifat bo'ronlariga qaramay, har bir Ahmadiy saboti va matonat namunasini saqlab qolishi, iymon va ixlosi ziyoda bo'lishi
hamda iymonda sobit bo'lmoq uchun Allohga duo qilish kerak. Zero sabot va matonat faqat Allohning fazli marhamati bilangina ato qilinadi. Allohning fazli marhamatiga erishmoq uchun uning qarshisida itoatkor bo'lmoq va uning ibodati haqqini ado qilmoq kerak. Bundan tashqari, amallaringizni yaxshilashga ko'p e'tibor berishingiz kerak. Allohning qarshisida itoatkor bo'lmoq va amallarni yaxshilash faqatgina zulm va tazyiqqa uchrayotgan ahmadiylargagina vojib emas, balki dunyodagi har bir ahmadiy, xoh u Singapur yoki Birmadan bo'lsin, yoki Tailanddan bo'lsin, o'z holatini tekshirmoqlari shart. Agar dunyoning barcha davlatlaridagi ahmadiylar o'zlarini hisob-kitob qilmasalar va holatlarini tekshirmasalar, ularning iymoniy holatlari qat'an yaxshilanmaydi. Agar jamoa taraqqiy topmasa, birovning ahmadiy bo'lishining hech qanday foydasi yo'qdir. Bas, har bir ahmadiy iymon va e'tiqodda taraqqiy topishga harakat qilsin. Biroz avval Malayziyani tilga olgandim. Malayziyada ham jamoa qarshilikka uchramoqda. U yerda ahyon-ahyonda qarshilik qo'zg'alib turadi. Lekin u Indoneziyadagi kabi emas. Ba'zi islomiy tashkilotlarning Qodiyoniylar musulmon emas degan yoki shunga o'xshash gaplar yozilgan lavhalarini u yer bu yerlarga o'rnatib qo'yganlarini eshitdim. Bu lavhalar ularning yonidan o'tgan ahmadiylar qalbiga alam tuyg'ularini soladi. Taxminan barcha joylarda ahmadiylarning qalblariga ozor yetkazadigan ana shunday iboralar yozilgan. Lekin ahmadiylar sabr qiladilar, chunki ular qonunni o'z qo'llariga olmaydilar. Alloh biz ahmadiylarning musulmon ekanligimizni biladi va bizlar ham boshqalardan ko'ra ko'proq musulmon ekanligimizni bilamiz. Qalblarimiz Alloh va uning rasuli muhabbatiga to'la ekanligini bilamiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh kalimasini aytgan kishini kofir deyishdan qaytarganlar. Chunki kofirlik ana shu holda kofir degan odamning o'ziga qaytadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam kimki faqat la ilaha illalloh desa, u mo'mindir dedilar.
Qur'oni Karim deydi: sizlarga salom bergan kishiga sen mo'min emassan demanglar. Islomning ta'limoti mana shudir. Lekin o'sha odamlar o'zlari uchun yangi islom ixtiro qilganlar. Ular o'z shaxsiy manfaatlarini ro'yobga chiqarish uchun Allohning ahkomlarini begonalar ko'zida kulgi qiladilar. Malayziya jamoasi boshlig'i bilan uchrashganimda u shubhasiz o'sha lavhalar turli joylarda mavjud, lekin odamlar ularga e'tibor bermay qo'yishgan dedi. Ahmadiy bo'lmagan oliyjanob kishilar, mullalar o'z shaxsiy manfaatlariga ergashayotganlarini hamda islomni begonalar ko'zida kulgi va masxara qilayotganlarini bilib oldilar. Mullalar islomning haqiqiy ta'limotlariga xilof ravishda ularni o'z xohish istaklariga muvofiqlashtirmoqchi bo'lyaptilar. Lekin haqiqiy islom bu Alloh va uning rasuli sallallohu alayhi va sallamning ahkomlarini o'z ichiga olgan dindir. Bir muddat oldin bir masihiy pop Alloh kalimasini masihiy kishi ishlatsa zarari yo'q. U zot bizning ham xudoyimizdir degandi. Lekin mullalar deb atalmish o'sha kishilar bu masala atrofida katta shovqin-suron ko'tardilar va bunga qanday jur'at qila olasan dedilar. Ish hatto mahkamaga shikoyat yozishgacha bordi va mahkama Allohning ismini faqat musulmonlargina ishlatishga haqlari bor. Ulardan boshqasi Alloh uning ham Robbisi deyishga haqqi yo'q deb qaror chiqardi. Buning ma'nosi shuki, ana shu moddiy kishilar, dunyoparast kishilar Allohning ismini ham Allohning nomi bilan man qildilar. Ular Allohning ismini faqat o'zlariga tegishli deb o'ylaydilar. Agar bunday so'zni johil mullalar aytsa ham mayli edi. Lekin shunga o'xshash amallar bilan ziyolilar ham islomning obro'siga dog' tushirishi kishini hayratda qoldiradi. Alloh taolo deydi: Alhamdulillahi robbil alamin. Barcha hamd va sanolar butun olamlar parvardigori Alloh uchundir. Ya'ni Alloh taolo barchaning parvardigoridir. Xoh musulmon bo'lsinlar va xoh musulmon bo'lmasinlar. So'ng yana deydi: Alloh o'zi xohlagan bandasiga rizqni ko'paytiradi. Nasroniy va yahudiylarga Allohdan boshqa bir rizq berguvchi bormi? Bu qarorlarning ma'nosi shuki, agar
biror nasroniy kishi o'zini Alloh rizqlantiradi desa, u kechirilmas gunoh qilgan bo'ladi. Alloh taolo oldingi payg'ambarlarga ham Alloh sizning ham va sizlarning ilgarigi ota-bobolaringizning ham Parvardigori deb e'lon qilishga buyurgan edi. Shundan keyin ham qanday qilib musulmonlar Alloh faqat ulargagina tegishli deb ayta oladilar? Bundan tashqari Alloh taolo ahli kitobga, ya'ni Malayziya mahkamasi faqat musulmonlargina Allohning ismini tilga olishga haqlari bor deb qaror chiqarganlariga qarata deydi. Ayt, ey ahli kitob, biz bilan sizning orangizda mushtarak bo'lgan kalimaga kelinglar. Allohdan o'zga hech narsaga ibodat qilmaylik. Ya'ni musulmonlar bilan masihiylar orasidagi mushtarak ajratuvchi narsa u Alloh taolodir. Musulmonlar Allohning ismini tilga olishga haqlari bo'lganidek, nasroniylar ham uni tilga olishga haqlari bor. Bu esa ularning har biri Allohni tilga olishga haqlari borligini bildiradi. Bu xususda ba'zi misollarni keltirishimning sababi shuki, ba'zi ahmadiylar mendan shu ishlar haqida so'raydilar. Qur'oni Karim esa Alloh taolo o'zini barchaning ilohi ekanligini vasf ila to'ladir. U zot biror bir shaxs, toifa, din, hukumat yoki mahkamaga tegishli emas, balki u olamlar parvardigoridir. Bugungi kunda haqiqiy islomning ta'limotlari Allohning zoti va buyukligi hamda Qur'oni Karimning ta'limotlari haqiqati haqida dunyoga ahmadiylardan boshqa xabar beruvchi hech kim yo'q. Ahmadiy bo'lmagan musulmonlar esa islomni begonalarning ko'z o'ngida kulgi qildilar. Nima bo'lganda ham Malayziyadagi ahmadiylarning vazifasi o'z vatandoshlariga islom ta'limotlarini hikmat va chiroyli ma'viza bilan yetkazmoqdir. Shuningdek, vatandoshlarini nega mullalarga ergashuvingiz sababli islomning go'zal ta'limotlarini buzasizlar deb ogohlantirsinlar.
ularning nodonliklarini ketkazsin deb Allohga duo qilamiz. Indoneziya va Malayziyani tilga oldim. Ehtimol Singapurdagi ahmadiylar siz bizning mamlakatimizga tashrif buyurib, boshqa mamlakatlar haqida gapiryapsiz desalar kerak. Bas, avvalo barcha ahmadiylar bilib qo'ysinlarki, mo'minlar bir tana kabidir. Ulardan biri alamlansa, boshqalari ham alamlanadi. Shuning uchun ahmadiylar dunyoning qayerida bo'lmasinlar, ahmadiylar azoblanayotganda ularning alamini sezsinlar. Singapur ahmadiylariga aytamanki, bu yerdagi sharoit ancha yaxshi. Garchi bu yerda hukumat birovga boshqa dinga qarshi biror so'z aytishga ruxsat bermasa ham, ammo birovga o'z dinining jamolini bayon qilishdan man qilmaydi. Shuning uchun da'vatlaringiz doirasini kengaytirmoqingiz va hikmat bilan da'vat qilmoqingiz kerak. Jamiyatning barcha tabaqalariga Ahmadiyat risolasi, ya'ni haqiqiy islom ta'limotini yetkazinglar. Singapurdan yo boshqa davlatdan bo'lsin, oldimda o'tirgan ahmadiylarga sharoit qanday bo'lishidan qat'iy nazar, biz dunyoga haqiqiy islomning yuzini ko'rsatmoqimiz va Nabiy sallallohu alayhi va sallamning yoqimli siyratlarining turli tomonlarini ochib bermoqimiz shart deb aytaman. Albatta, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam barcha haqiqiy musulmonga hayotning turli sohalarida, uyda, oila va jamiyatda, musulmon bo'lmaganlar hamda boshqa millat va illatlar bilan muomalada komil namuna edilar. Bas, agar boshqalarni u kishining siyratlaridan xabardor qilmoqchi bo'lsak, avvalo o'zimiz unga amal qilishimiz kerak. Boshqalarni islomga jalb qilishda shaxsiy namunadan boshqa choramiz yo'q. Madomiki biz olamlarga rahmat bo'lib kelgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning jamollarini dunyoga ko'rsatmoqchi ekanmiz, vazifamiz mehr va oqibat, tinchlik va birodarlik namunalarini taqdim qilmoqdir.
Shuningdek, Qur'oni Karimning ta'limotini dunyoga ochib bermog'imiz va boshqa musulmonlarga ushbu asrda Qur'oni Karim ta'limotini sharhlab berish uchun Alloh taolo payg'ambari va Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sodiq oshig'ini jo'natganini xabar berishimiz kerak. Shuning uchun Qur'on ta'limotlarini ushbu elchiga bog'lamay turib fahmlash amri maholdir. Agar ushbu imom zamonga bog'lanmasangizlar, o'zaro bir-birlaringizga qarshi kofirlik fatvolarini chiqaraverasizlar va boshqa din sohiblarini islomga yaqin qilish o'rniga undan uzoqlashtirasizlar. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xabarlariga ko'ra, ushbu asrda kelishi va'da qilingan Masihi Mav'ud va Imomi Mahdiy alayhisalomga iymon keltirishga muvaffaq qilgani uchun Allohga shukrona qilish har bir ahmadiyning burchidir. Lekin bu shukrona qanday qilinadi? Buning yo'li xohish istaklarimizni sahih islomning ta'limotlariga bo'ysundirish, hissiyot va tuyg'ularimizni qurbon qilish va haqiqiy islom ta'limotini tushunmoq uchun tirishib harakat qilmoqdir. Mana shu ishga e'tibor berishga katta ehtiyojimiz bor. Bundan tashqari, yana bayon qilinishi loyiq bo'lgan ko'pgina ishlar bor. Lekin ushbu maqomda vaqtning tangligi sababli ularni bayon qila olmayman. Ulkan masofalarga qaramay, ushbu asrda jamoa va uning xalifasi orasidagi aloqaning MTA orqali mustahkam qilinishi darhaqiqat Allohning buyuk fazli marhamatidir. Shuning uchun sizlar mening xutbalarim va boshqa dasturlarni ham doimo eshitib bormoqingiz kerak. Shu ishni tekshirib ko'rganimda menga ayon bo'lgan narsa shuki, jamoaning ba'zi mas'ullari ham bu xutbalarni muntazam eshitmas ekanlar. Men xutbalarni sharoit taqozosiga ko'ra qilaman. Shuning uchun ularni barcha hollarda eshitmoqingiz kerak. Toki dunyo ahli barcha joylarda jamoaning birdamligi va uning ta'limotlaridan xabar topsin. Oxirida Masihi Mav'ud alayhisalomning so'zlaridan ba'zi iqtiboslar keltiraman. Toki ular orqali u kishi o'z jamoasini qanday darajada ko'rishni xohlaganini bilib olaylik. U kishi alayhisalom deydilar: sizlar dinni dunyodan ustun qo'yaman deb bergan ahd va paymoningizni doimo o'rganib chiqishingiz va o'shanga ko'ra hayotiy namuna taqdim qilishingiz kerak.
Yana bir joyda u alayhissalom deydilar: Allohning yordami doimo yaxshiliklarda peshqadamlik qiluvchilar va bir joyda to'xtab qolmaydiganlargagina hamrohdir. Ana o'shalarning oqibatlari yaxshi bo'ladi. Alloh taolo bizga Qur'oni Karimda Parvardigorim, men uchun zurriyotimni ham isloh qilgin degan duoni o'rgatdi. Ya'ni o'zingizda o'zgarish paydo qilishingiz bilan bir qatorda oilangiz va bolalaringiz uchun duo qilishda bardavom bo'lmoqingiz kerak. Zero insonga bolalarning ko'prog'i oila va bolalar orqali keladi. So'ng alayhissalom deydilar: bizning jamoamiz hech bir holatda ham Allohni esdan chiqarmasin va doimo undangina yordam so'rasin. Chunki inson usiz hech narsa emas. Demak, har birimiz o'zida qanchalik darajada yaxshi o'zgarishlar paydo qilganini, qay darajada o'z bolalarini jamoa bilan bog'lashga harakat qilganini va qay darajada Qur'on ta'limlariga amal qilganini bilish uchun o'zini hisob-kitob qilishga katta ehtiyoj bor. Shunday amallar qilishimiz kerakki, tokim begonalar mana bularning islomi biznikidan yaxshiroq deya ochiqchasiga guvohlik bersinlar. Xo'sh, amallarimiz va taqdim qilayotgan axloq namunalarimiz islomning muxoliflarini islomga moyil qilishga sabab bo'ladigan darajada taraqqiy topganmi? Agar ana shu oliy darajalarni ro'yobga chiqarsak, bu ishlar bizlarni Alloh taologa yaqin qilish bilan birga sonimizning oshishiga ham sabab bo'ladi. Natijada jamoaga qilinayotgan qarshiliklar bir kun kelib bartaraf bo'lib ketadi. Alloh taolo barchangizning va mening ham iymon va e'tiqodlarimizni kuchaytirsin. Alhamdulillah nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل
فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر